qurilish sohasida elektron davlat xaridlari bo'yicha yangi tartiblar joriy etildi shu o'rinda savol tug'iladi qurilish sohasida davlat xaridlari bo'yicha yangi tartibni joriy qilishdan maqsad nima bunda shaffoflik va oshkoralikni ta'minlashni maqsad qilganmiz ortiqcha qog'ozbozlikka chek qo'yish asosiy strategiyamiz 2021 yilda bo'lgani kabi bu yil ham tender komissiyalari takliflarni ko'rib chiqadimi yo'q xarid komissiyasining vazifasi elektron tender platformasi orqali amalga oshiriladi e'tibor bering bu holatda inson omilining aralashuviga mutlaqo chek qo'yiladi avvalgilarda bo'lganidek joriy yilda ham qurilish tashkilotlaridan aylanma mablag'larning mavjudligi va bank kafolatnomasi talab etiladimi aylanma mablag'lari mavjudligi talab etilmaydi yodda tuting kafolat summasi pudrat tashkiloti tomonidan platforma operatorining maxsus hisob raqamiga o'tkaziladi shu orqali qurilish tashkilotlari tender savdolarida ishtiroki ta'minlanadi tender savdolari natijalari to'g'risidagi ma'lumot qanday olinadi shuni yodda tuting barcha tender savdolari va reyting ko'rsatkichlari bo'yicha ma'lumotlar buyurtmachi tashkilotchi va pudrat tashkilotlarining platformadagi shaxsiy kabinetlarida taqdim etiladi